Yanada oshkoralik ta'minlash maqsadida onlayn translyatsiyalarni yo'lga qo'yishgan. Bizni parlamentda va xususan senatda shunaqa masala ko'rilyaptimi yoki hali bunga yetib kelmadikmi? Senatni ochiqligi, oshkoraligi ko'p narsani xalq bilmaganligi uchun ham senat uxlab o'tiribdi degan fikr ham bo'lishi mumkin-da. Endi haqiqatda uxlab o'tirgan senatorlar ham bo'ldi, buni hammamiz ko'rdik. Lekin mana shu translyatsiya qilish masalasi, senatda ko'rib chiqilgan masalalar batafsil yopmasdan xalqqa berish masalasi biz rejamizda bor. Men hattoki masala qo'yib, ertaga bo'ladigan yig'ilishimizni ham bemalol berish kerak bo'ladi. Xalqqa berish kerak, ko'rishsin, qanday qilib qonunni qabul qilinyapti. Bu savolingiz, demak, meni o'zimni eng qiziqtirgan masalam va bu translyatsiya albatta bo'ladi bundan keyin. Когда голосует сенатор, то отображается имя, то есть весь список участников. Я когда посещал, по-моему, десятки собраний, и всегда было разное количество участников, там 70, 80, не было понятно, почему остальные не участвуют. Если у нас 100 сенаторов, почему участвуют не все? И почему это есть список имен? Если, например, он голосует против, то, например, на сайте должно отображаться. То есть сегодня он голосовал против этих законов, за эти законы, вот такие, чтобы была персональная ответственность у сенатора тоже, потому что некоторые думают, я проголосую, анонимно, все равно никто не узнает. И может, он просто голосует, и никто не поймет. А если будет понятно, за что он голосует, и будет некоторое давление на него тоже, и он будет чувствовать ответственность за это решение. Я думаю, надо тоже это внедрить, чтобы было понятно количество участников, кто голосует, что будет. Как вы сказали, должна быть ответственность, должна быть это, но этот народ тоже должен знать, за какой закон, сколько процентов проголосовало. Поэтому это тоже мы будем отображать. Вот сейчас над этим как раз-таки мы работаем сейчас. Senat ma'qullagan qonunlari bir matni chiqarib borilsa maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki oxirgi momentda bir senatda ma'qullangan qonun bir boshqacharoq holatda keyin imzolangani to'g'risida bir xabarlar bo'ladi, tushunmovchilik bo'ladi odamlar o'rtasida. Mana shunaqa holatdan oldin olinadi. Hamma nimalarda bor tarmoqlarda, lekin bilasizlar, Lexus'da bor, Adliya vazirligida hamma nimalarda chiqariladi, lekin senatda, senat asosiy yuqori qonun chiqaruvchi organ bo'lgandan keyin senatda saytida ham bu narsa bo'lishi kerak. Bu taklifingizni ham qabul qilamiz. Mahalliy kengashlar faoliyatida o'zi bir anchadan buyon ko'tarilmoqchi bo'lgan bir masala bor edi, ya'ni ularni oylik ish haqlari. Ya'ni kengash deputatlari hech qanaqa maosh olmaydi, jamoatchilik asosida ishlaydi. Ammo masalan uchun Facebookda bo'ladigan bo'lsa, negativ yozilgan 100 ta postni tagiga kirsangiz, shu 100 tadan bir 90 tasini birinchi savoli deputatlar qayerga qarayapti degan savol bo'ladi. Kimdir kiradi, birinchi izoh shu bo'ladi. Bir narsa bo'libdi, mana bitta snos bo'libdi yoki bu yoqda suitsid bo'libdi, bu yoqda u bo'libdi desa, birinchi izohlardan biri ha, deputatlar o'zini nima qilyapti deydi. Mahalliy kengashi ham hammasini nazarda tutib aytishadi, vaholanki o'sha deputat asosiy ishi oilasini boqadigani o'zi juda oson emas hozir oila boqish, undan yana vaqt orttirib hech qanaqangi moddiy manfaat bo'lmasdan jamoat ishi bilan mahalliy kengash deputati bo'lib turib uni uchun yugurish baribir xohlaymizmi yo'qmi hammadan fidoyilikni talab qilish qiyinda, ya'ni buni bir aybdorlikmiz ham o'zi aslida. Va siz nimaga mana bu ishingizni qilmayapsiz desa, chunki meni 4 ta bolam bor. Chunki meni asosiy ishim dedi gazeta redaktorligi dedi. Meni asosiy ishim mana bu tashkilotda bir misol uchun o'rinbosariman dedi. Bu yoqda ishlarim qolib ketyapti dedi. Shuning uchun baribir bozor iqtisodiyoti sharoitida ulardan nimadir talab qilishimiz uchun ularga bir ovozimizni balandroq, hozir ham balandroq ko'tarib gapiryapmiz, tanqid qilyapmiz. Kerak bo'lsa ayrimlar 20dan 1 ta qilyapti, hokazoyu. Lekin u adolatliroq bo'lishi uchun moddiy bir manfaati ham, ya'ni haqiqatdan yerdan oylik olish masalasini ham menimcha ko'tarish kerak bo'ladi. Chunki hali bo'sh qop tik turmaslikdi. Qiyin baribir, har muncha odamdan vatanparvarlik, fidoyilikni talab qilishi o'zi biroz noto'g'riroq bo'lardi, lekin menimcha sizni fikringizdan, nutqingizdan shuni tushundimki, bu bo'yicha ishlar qilinayotgan. To'g'ri. Ayrim davlatlarda mana bilasizlar, parlamentda to'liq ishlaydi. Hali hamma ishni nima qiladi, unda to'liq deputat sifatida ishlaydi. Bir xil davlatlarda mahalliy kengashlarda ham doimiy ishlaydi. Mana Koreyada shunaqa ekan. Masalan,
rayonda kichikroq bo'ladigan bo'lsa 7ta 10ta nafardan deputat doimiy oylik olib ishlar ekan. Kattaroq bo'lsa 100ga nafar bo'lsa ham ishlar ekan. Endi hamma davlatlarda haqli yondashuv. Shuning uchun biz hozir izlanishdamiz. Albatta bizda ham mana keyingi saylovlardan keyin oylik olib ishlaydigan kategoriya paydo bo'lishi rejalashtirilgan, kutilyapti. Shu lekin bu hammasi oylik olib ishlaydi degani emas. Shuning uchun bu masala ustida ham biz ishimizni qilamiz. Albatta rahmat takliflaringiz uchun. Har bir zasirni maslahatchisi bo'lish kerak. Gender masalalari bo'yicha maslahatchisi bo'lish kerak. Советник по гендерным вопросам, да? Bu xotin-qizlar masalasi faqatgina bitta, hali aytmoqchi emas, aytaman har doim, bitta tashkilotning ishi emasda, yoki bitta turmush o'rtog'ini muammosi emas, bosh og'rig'i emas. Bu har bir ish beruvchining bosh og'rig'i bo'lishi kerak. O'sha energetika vaziri ham butun o'zini tizimida ishlaydigan xotin-qizlarni manfaatlarini qanday himoya qilayotganligi javobgar bo'lishi kerak. Masalan, energetika vaziri aytishi mumkinki, xotin-qizlar masalasi bu ana qo'mita bor, ana yerda bir hokimiyatlar bor, o'shalar qilursin deyishi mumkin. Lekin u adashadi. U aytish kerakki, meni tizimimda qancha xotin-qizlar ishlayapti? Meni tizimimda. Ularning oyligi nima bo'lyapti? Mehnat sharoitlari nima bo'lyapti? Dam olishi nima bo'lyapti? Kerak bo'lsa turmush o'rtog'i bilan munosabatlarida muammo bormi, yo'qmi? Qiynalgan oilami, hozirgi aytganingizdek, moddiy masalasi bormi? Hozir ish beruvchilarda imkoniyat ko'p hozir. Ayniqsa mahalliy hokimliklarda ham ishlayapsizlar. Hozir hamma soliqlar joyida qolyapti-ku. Imkoniyat ko'p hammada. Lekin uni maqsadli qilib joy-joyiga ishlatishga bu yo'nalish berilishi hali qoniqarsiz ahvolda. Shuning uchun aytmoqchimanki, mana shu qonun qabul qilingandan keyin juda ham ishimiz ko'p bo'ladi. Hamma tarmoqlarda, hamma sohalarda, shu jumladan oliy ta'lim tizimida, Fanlar akademiyasi tizimida ham ayollarimizni to'liq ularga sharoit yaratish, ularga imkoniyatlarni ochib berishga sharoit yaratish eng asosiy vazifamiz.